abi ukamizdan ham bitta qo'shiq eshitsak, bu eng kichkina shogirdlarimizdan. Xudo xolis zo'r qo'shiqchi bo'ladi bu. Ha, Yahyo abi. Gullagan bog'lariga qumru g'animat. Dunyoda insonga inson g'animat. Mehru muhabbat bu ilohiy ne'mat. Azizlar asraylik bir-birimizni. Azizlar asraylik bir-birimizni. Mehru muhabbat bu ilohiy Xurshid Berasulov doim sog'omon bo'lsin. Katta yigit bo'lgan, zo'r yigit bo'lasan, xudo xolasa ishonaman, zo'r qo'shiqchi bo'ladi. O'zi qo'shiqchini zo'ri ko'chadan chiqadi. Chunki ali xalq xizmatini qilgan qo'shiqchilar baribir yaxshi qo'shiqchi bo'ladi-da, yoshligidan shu elda ichida katta bo'lib yaxshi qo'shiqchi bo'ladi, xudo xolasa.